Ishga joylashish. Работа. Ruscha, o'zbekcha, lotin. Я ищу работу. Men ish qidiryapman. У меня есть опыт работы. Mening ish tajribam bor. Сколько платят в час? Soatiga qancha to'lanadi? Когда начинается смена? Smena qachon boshlanadi? Мне нужен трудовой договор. Menga mehnat shartnomasi kerak. Я умею это делать. Men buni qila olaman. Можно аванс? Avans olsam bo'ladimi? Я закончил работу. Men ishni tugatdim. Дайте расписание, пожалуйста. Iltimos, jadvalni bering. Спасибо за работу. Ish uchun rahmat.